Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Samsung Galaxy S20 telefoni hamda Vivo kompaniyasining X50 telefonini o'rtasida kameralar bo'yicha battle qilishga harakat qilamiz. Ha do'stlar, to'g'ri eshitdingiz. S20 telefoni bilan X50 telefoni bemalol bir-biriga raqobatdosh bo'la oladi, ya'ni jang qila oladi. X50 telefoni hozirgi kunda Media Park bozorlarida ko'rishingiz mumkin narxlarini 5 million 200 ming so'm atrofida sotilmoqda, ya'ni $500 atrofiga to'g'ri keladi. Endi Samsung Galaxy S20 telefoni esa 8 million 300 ming so'm atrofida sotilmoqda. Bu esa $800 atrofidagi to'g'ri keladi. O'rtasidagi tafovut $300 dan tashkil qiladi, ya'ni 3 million so'mdan oshiqroq tafovutga ega, ya'ni farqga. Lekin kameralar bo'yicha X50 telefoni S20 telefonini ustidan bemalol g'olib chiqishi ham mumkin. Bugun shuni sinovdan o'tkazamiz. Eng maqtalgan taraflardan biri bo'lgan kamerasini tekshirib, solishtirib, qaysi darajada ekanligini bilib olamiz. Lekin tungi rejimlarda haqiqatdan ham X50 telefoni juda ham ajoyib olmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana va nihoyat Samsung Galaxy S20 hamda Vivo kompaniyasining X50 telefonlarining o'rtasida kamera test sinovini qilib ko'rishga harakat qilamiz. Kameralar bo'yicha menimcha bemalol raqobat qila oladi ikkala telefon bir-biriga. Lekin narxiga to'xtaladigan bo'lsak, Samsung Galaxy S20 telefonining narxi Media Park do'konlarida mana onlayn ham ko'rishingiz mumkin. 8 million 300 ming so'm atrofida sotilmoqda. Vivo X50 telefoni esa 5 million 200 ming so'm atrofida sotilmoqda. Salkam farq ikkitaga to'g'ri kelmoqda. Sababi birozgina qo'shsangiz X50 telefonidan ikkita xarid qilib olsangiz bo'ladi S20 telefonining o'rniga. Endi kamera bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, hozir 4K rejimida 30 ta kadr olinmoqda. S20 telefonida 4K 60 hamda 8K imkoniyatlari bor, lekin Vivo X50 telefonida faqatgina 4K 30 ta FPS bo'lgani uchun eng yuqori darajani shu holatdan boshladik. Stabilizatsiyasiga baho berishingiz mumkin. Eng muhim jihatlardan biri stabilizatsiyasi hisoblanadi. Poyezd kelyapti. Poyezdni ham videoga olamiz hozir. Bir 1080p ga 30 ta kadr, ya'ni Full HD syomkalarni ko'rishingiz mumkin. Endi hurmatli obunachilar, stabilizatsiyasiga e'tibor berishingizni so'rab qolgan bo'lardim, sababi anchagina tezroq yugurmoqda. Poyezdga yetib olmoqchiman, shu poyezdga yetib olamiz. Nima deb o'ylaysizlar do'stlar, kamera bo'yicha qaysi telefon ustunroq? Endi X50 hamda Samsung Galaxy S20 telefonlarining kameralarini, ya'ni selfie kameralarini ko'rishingiz mumkin. Qaysi biri sifatliroq? Osmon yorug' qilingan holatda va mana ranglar, stabilizatsiyalar, zerno masliklari ancha yugurib ko'ramiz.
Xo'sh. Hurmatli obunachilar, mana S20 telefoni hamda X50 telefonini tungi syomkalarni ko'rishingiz mumkin. 4K 60 ta kadrda olinmoqda. Stabilizatsiyaga X50 da boshqa gap yo'q, menimcha. Hech qanday hozir stabilizatsiya olmagan, o'zini tabiiy stabilizatsiyasi olmoqda. Ham zerno bo'yicha menimcha X50 telefoni bemalol S20 telefonini ustidan g'olib bo'la oladi. Hozir bu yerda mana chiroq yoqsam yana ham bilinadi. Fanar yoqyapman. Ko'ringlar, qorong'i joylarda. Sifatiga baho berishingiz mumkin. Bemalol S20 telefonining ustidan g'olib bo'la olyapti menimcha. Chunki S20 telefon juda ham zerno ko'rinyapti menga. Sizlarga qanaqangi bilmadim. Endi stabilizatsiyasini sinab ko'ramiz. Hech qanday stabilizatsiya olmagan. Ikkalasida ham super stabilizatsiyalar ochiq. Tungi rejimda ketdik. Stabilizatsiyaga baho berishingiz mumkin. Qanaqangi sifat. Xo'sh. Endi mana X50 hamda S20 telefonining selfie kameralarida nochnoy, ya'ni kechki kadrlarda ancha ham ustunligini bildirdi. Ko'rishingiz mumkin, sifat darajasi anchagina X50 telefonida yuqoriroq selfie kamerasida. Wow. Endi sizlarga hozir chiroq yoqib ko'rsatib beraman. Qaysi biri yaxshiroq olar ekan? Tani olindimi? Zernolarga ahamiyat berishingizni so'ragan bo'lardim. Endi ozgina yugurib ko'ramiz. Stabilizatsiyasiga baho bering selfie kameralarning stabilizatsiyasiga ahamiyat bering.